Assalamualaikum. Sizlar bilan albatta yana Miko kanali. Va birinchi sizlar bilan yana Miko bola. Hamma joyda Miko emas. Mana birinchi tarafdan ko'rib boshlayman. Ot yaxshi oltin mana bergan. Bu qishloqda yashash uchun hamma kerakli narsalar bor. Hech bola birinchi o'zimiz zaxira olib kuchliroq bo'lishimiz kerak. Qishloqni karoylardan, ya'ni boyroq sonlardan bo'lishimiz kerak. Unga kiyim. Men bo'limlardan kuchli bo'laman bu videoda. Ular mana Minecraftdan video ham chiqdi. Kachu hozir bitta sanduq kerak. Sanduqcham bola. Sanduqdagi narsalarni oldim. Hozir bitta oltin olmayman yetarmanga bolalar, buncha oltin mana. Qo'limjon ketmani olib bitta sanduqni bo'shniyat. Devan kerak bo'lar. Yo, men buncha ishdan bo'laman. Men buncha ishdan 4 sakrash menimcha yetadi ishni. Bundan olamiz. Bo'la shu turdagi pechkani ham qo'ysammikan? Albatta V8dan chiqmaydi. Hech bo'la. Men birinchi uy qurishga joy qidirib olishim kerak. Va men hozir bo'la o'shiramiz. Mana tek joy topib olib. Macam browser bilamiz. Bola. Temirchi uydan kirga bo'lsak olaman. Bu qishloqni maksimal men o'zim boshqaraman, chunki bu men qishloq bilan bola. Endi o'zimiz qishlog'imiz bu. Kirga neydi? Yanib qo'yaman bola. Bola sizlar uchun ham shuncha zakat qildim o'yinchilarni. O'yinchim bola hani tak qo'ymayman. Yo'qotim o'yinchim zo'rim chiqadi. Boshqa ishlar ham bu kerak emas, chunki men nezarli tasarrufidaman. Diamond kerak bo'ladi, diamond bola. İşimizni pul uchun tosh kovlashdan boshladik. Mana bola mana tez kovlash kerak. Hozir bola tosh kovlaguncha ozgina pauzada bo'ladi. Bola men shunaqa qilib katta qo'ysa, bir saktob 15 ta tosh kovlayman, bola uy qurish ishlarini boshlashim kerak. Minecraftni o'zim bola Minecraft o'ynaganman. Hozir Robloxdan videolar olishim kerak edi. Yangi Roblox videolarini ham chiqaraman, Minecraft videolarini ham esdan chiqaramiz bola. Bizda tak bulardan g'ishdan o'zidan uy bo'lmaydi bola. Qarshi hozirman shu konga kirishim kerak. Ko'naman resta kovlamoqchiman. Bola skelet bitta olmay qo'ying bola. Endi bola qalbaqlan skeletlardan. Masallaga bola. Chunki kriptoga hamon yevaradi. Kripto bola. Endi Minecraftdan ham doim videolar chiqarib tursam ekan. Bu videoni ikkinchi qismini chiqarsam ekan bola, uy uchun joy qidirib men oxir topdim deb o'ylayman. Bola kimga yoqdi, kimga yoqmadi, men kechasi ko'rli bola. Tomdan tikroqdan o'tirsam bola, mana joy yaxshi ko'rindi. Birinchi bu yoqda tekisa olamiz. Qo'l bilan tekisimiz. Qanday tekisash boshladim bola. Hozir tekisa olamiz. Bola shuncha 5 minut yo'qlarni, loylarni sindirgandim. Bu tekislab chiqayotganda bitta creeper yaramas kelib joylar hammasini sindirib ketdi. Bola tez easy peasy. Creeper bola yomon ko'radiganlar kamenda creeper krisa deb yozib ketsin. Creeper krisa albatta bola. 100% creeper krisa, chunki mana urg'ayotgan joyini bir qismini yo'qotdi. Ukan, ketal bog'moqchiman. Yana creeper. Bola, creeper bu safar bazadan zo'rlab olib ketib, keyin portlatish kerak. Chunki men creeper bazadan qancha olib ketsam bola
O böyle zombi ham ketdi. Kakloy tushdi. Hozir shu loylar bilan bu joylarni tekisman bola, bu zombilar haq bermasa men o'zim tekisib tashlayman. Loy mana 16 loy bilan endi biz bularni normal tekisamiz. Ukam, nima qilmoqchimisan? Tek talpa qilamiz biz. Mana nezalik, sen ukam nezatga ol yaramsan. Bola Creeper'dan 17 dan oldim. Yani kuruluşu boshladik. Bola mana telefon tushib ozgina qoldi. Video ikkinchi qismini chiqishini xohlasangiz like bosinglar. Kirchi bola mana men shunaqa qilib bir kunda joylarni teksab oldim va men endi bu bazani qurishim kerak. Eng anam qiladigan shu bazani qurish. Bo'laman. Ana shunday to'xtatmoqchiman. Bu yoqda chiqish, eshikka ham oldiroq kerak. Bu stopda. Qo'rqayotganimda bola zombilar halaq bermasa-da bola halaq berishni yomon ko'raman. Bo'laman Roblox, Minecraft desangiz, men albatta ikkisini ham taniyman. O'zim o'qitdim bola. Men shu ikkisi ham zo'r o'yin. Lekin ko'proq men Minecraftda deyman, chunki Minecraft juda ham zo'r. Agar ikkita tanlov berganda ham hech qanday olamasdim bola. Menda nima bor ekan? Minecraftda yangi narsa qo'shilganini men bilmay qolman. Qani ishlab ko'ramiz buni. Vallahi uni ham gunoh. Bola bu unaqa zarbalar berilar ekan. Ikkitasini bitta urdim buni. Fakat bu o'ldirish qiyin ekan. Mayli, o'rganamiz. Tepani tezroq tekislab qurishim kerak. To'xtaylik bola, men tepani tekislab qurguncha pauza qilib olamiz. Bola, sizlar birga bersam, umuman normal o'ynab ko'rmaylar. Ana, ko'rishingiz mumkin. Yana bir bola, nima bo'ldi bu joylar? Bu joylar nima qildi bu? Aslida o'ylamayman. Men bola bular bilan full o'tirsam, arqadan kechiksa kerak. Uyimizda Creeper. Bu joy tanlamiz bola. Bu joy yomon ekan. Dakika bola, men golem sheklan yordam etdi. Kechirning muzlarni tekshirib olamiz. Bola. Bola men shuncha demagan ekan, yaxshi joylar bor ekan. Yaxshi, men joy o'zi tekis ekan. Uka, achirga chiqmada bola ham bu. Men bunga o'zim nom qilaman, buzg'unchiq deb qo'yaman bola. Ana shu bola men uyni qurib qo'ydim, lekin men hozir sizlarga uyni ko'rsatmayman, chunki sizlar hozir ko'rsanglar keyin like bosmaysiz bola. Shu uchun bola, xayr. Ikkinchi qismda albatta qanday chiroyli shinam uy bo'lganini ko'rsataman. Ikkinchi qismga gol. Men kanalim 50 ta bo'lsin bola, 50 ta obunachi, atiga 50 ta so'rayapman bola. Uni qilasizlar.